ma'lumki, bu yilgi parlament va mahalliy kengashlarga bo'lib o'tadigan saylovlar yangi qabul qilingan saylov kodeksi talablari va yangi sharoitlarda o'tkaziladi. Shunga yarasha jarayonda bevosita ishtirok etadigan tashkilotlar tayyorgarligini oshirib borish muhim sanaladi. Shundan kelib chiqib, Markaziy saylov komissiyasi, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlari deputatlari saylovlarida fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlaridan kuzatuvchilar faoliyati masalalariga bag'ishlangan seminar tashkil etdi. Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar. Joriy yilning 22-dekabrida mamlakatimiz siyosiy hayotidagi muhim voqelik aynan mazkur shior ostida o'tkaziladi. Shu maqsadda fuqarolarni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlari deputatlari saylovlarida faol ishtirok etishi bo'yicha barcha siyosiy partiyalar joylarda o'z targ'ibot tashviqot tadbirlarini amalga oshirmoqda. Seminarda bo'lib o'tadigan saylov jarayonini tashkiliy jihatdan yuqori saviyada, ochiq oshkoralik tamoyillari asosida o'tkazish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlarga to'xtalib o'tildi. Shuningdek, yangi tahrirdagi saylov kodeksida 30 dan ortiq yangi normalarda o'z ifodasini topgan ko'plab o'zgarishlarning mazmun mohiyati, saylov qonunchiligidagi yangiliklar haqida so'z yuritildi. 11-oktyabr kuni respublikamiz bo'yicha 150 ta okrug saylov komissiyalari tuzildi. 150 ta okrugda tuzilishi saylov kodeksimizdagi yana bitta yangilik. Avval 135 ga plus 15 qoida ishlardi. 135 ta hududiy, 15 ta harakatda kvotalangan joyi. Endi ikkalasi qo'shildi, yangilik 150 ta bo'ldi. Yangi saylov kodeksiga kiritilgan asosiy o'zgarishlardan biri aynan o'zini o'zi boshqarish organlari vakillari parlament qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligiga saylovlarda kuzatuvchi sifatida ishtirok etishidir. Ilgarigi saylovlarda partiyalardan kuzatuvchilar bo'lgan bo'lsa, endi hozir mahalla fuqarolar yig'indan ko'rsatilgan kuzatuvchilarimiz saylovni shaffof, oshkora, demokratik va qonun buzilmagan holatda o'tkazishlarida o'zlarining hissalarini qo'shishadi. Fuqarolarning o'zini o'z boshqarish organlaridan mahalla yig'inlari raisi, uning o'rinbosari, maslahatchisi, shuningdek boshqa mansabdor shaxslari kuzatuvchi bo'lishlari mumkin. Kuzatuvning maqsadi saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazishga doir barcha tadbirlarda, shu jumladan saylov kuni ovoz berish va ovozlarni sanash jarayonlarida saylov qonunlariga rioya etilishi ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirishdan iborat. Fuqarolarning o'zini o'z boshqarish organlari kuzatuvchilarning nomzodini saylov komissiyalariga saylov kunidan 15 kun oldin taqdim qilish lozim. Uning vakolat muddati unga mandat berilgan kundan boshlanadi va saylov yakunlari rasman e'lon qilingan kuni tugaydi. Seminarda ta'kidlanganidek, kuzatuvchi siyosiy jarayonlarda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi, Saylov kodeksi, Markaziy saylov komissiyasining qarori va nizomlariga amal qilishi lozim.